Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizlar bilan axborot texnologiyalari va jarayonlarni matematik modellashtirish fanidan video kursimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzuimiz texnik jarayonlar va ularni yechish usullarini modellashtirish. Ushbu mavzu bo'yicha slaydimizda reja keltirilgan. Reja o'zini ichida 4 ta savolni qamrab olgan. Birinchi savol: avtomatlashtirish va boshqarishning texnik vositalari. İkinci savol: modellarning qurish asoslari. Uchinchi savol: texnik tizimlarni matematik modellashtirish usuli va nihoyat 4-uncu savol: strukturaviy modellashtirish. Ma'ruzaga tayyorlanish vaqtida slaydda keltirilgan adabiyotdan foydalandik. Sizlarga ham tavsiya etamiz. Birinchi savolni ko'rib chiqsak, avtomatlashtirish va boshqarishning texnik vositalari. Avtomatlashtirish va boshqarishning zamonaviy texnik vositalari juda ko'p va xilma-xildir. Ular elektromexanik, pnevmatik, gidravlik va energiya konverterlari, undan tashqari temir yo'l transportida boringki, yana vagon xo'jaliklari, lokomotivlar, ularni boshqarish masalalari, ma'lumot va yozuv qurilmalari, uzatish va qayta ishlash o'z ichiga oladi. Masalan, axborot hisoblash markazimizga butun chetlarda joylashgan liniyaviy predpriyatsiyalardan ma'lumotlar uzatib turiladi. Bu telegramma naturvarroq, 02-chi xabar, 09-chi xabar va boshqalar. Ishchi jarayonlari va ularning elementlarini o'rganish, boshqarish algoritmlarini ishlab chiqishdan iboratdir. Matematik modellashtirish va hisoblash tajribasi usullari va texnologiyalarga asoslangan holda modellashtirish qobiliyatining eng katta doirasi MATLAB tizimi tomonidan obyekt va Simulink kengaytirilgan to'plami bilan ta'minlangan. Kompyuterni modellashtirish bo'yicha ikkinchi eng zamonaviy yechim MATCAD tizimi. Keyin ushbu NIM tizimda quyidagi amaliy dasturiy mahsulotlar e'tiborga olinishi lozim. Elektron Workbench elektron raqamli davrlarni taqlid qilish va tahlil qilish va har bir kompyuterda virtual elektron laboratoriyalarni yaratish uchun mo'ljallangan elektron simulyatsiya tizimi. Hurmatli talabalar, o'zingizlar bilasizlar, real obyektni yaratib turib, uni ustida qandaydir tajribalar o'tkazish bu iqtisodiy nuqtai nazardan juda ham katta mablag'larni talab qiladi. Bunga ayniqsa katta jarayonlar, mana biz temir yo'l sohalarini oladigan bo'lsak, katta jarayonlarda bularni tashkillashtirish nihoyatda og'ir. Mana shu holatlarda boringki elektron laboratoriyalarni tashkillashtirish va shu yerda temir yo'l sohasiga doir qaysidir elementlarni o'rganib chiqish maqsadga muvofiq bo'ladi. YWB asosida multisystem 9 mikrokontroller dasturiy ta'minot tizimi ishlab chiqilgan bo'lib, unda virtual 2 va 3 o'lchovli faol va passiv elektron komponentlarni noyob ma'lumotlar bazasi, shu jumladan 17 mingdan ortiq elementlar, 20 virtual asboblar to'plami va mo'ljallangan elektron davrlarni tashkil qilish uchun 24 ta asbob mavjud. Mana biz o'zimizni sohasimizga bog'lab gapiradigan bo'lsak, axborot texnologiyalari, boringki axborot tizimlarini o'rganib chiqadigan bu fanlarni ko'proq o'z ichimizga olganmiz. Bu yerda xolismi, xolamismi kompyuter bilan bog'langan, kompyuterni qurilmalarini ishlashi, ulardagi dasturiy ta'minot bilan bog'langan. Shuning uchun mana bu multisystem 9 mikrokontrollerdan foydalanish nihoyatda bizga asqotadi. Har qanday faoliyat sohasidagi amaliy muammolarni hal qilishda keng qo'llaniladigan keyingi dastur bu Excel dasturidir. Boringki ma'lumotlarni tayyorlash, jadval shaklida ma'lumotlarni tayyorlash, ularni yuqori tashkilotlarga taqdim etish, quyi tashkilotdan yuqori tashkilotga taqdim etishda mana shu Excel dasturidan foydalanish maqsadga muvofiq bo'ladi. Ko'pgina hollarda Excel foydalanuvchilari faqat muayyan muammolarini hal qilish uchun zarur bo'lgan funksiyalar va vositalarni o'rganadi. Shuning uchun kamchilik sifatida ular elektron jadval va uning qo'shimchalarining barcha xususiyatlarini aniq bilishlari va hisob kitoblarni eng sodda va tezkor amalga oshirishlarini ishonch bilan aytish mumkin. FlexCAD 3.9
va PKIT kabi amaliy dasturiy mahsulotlar ishlab chiqarish mexanizmlari va qurilmalarini alohida elementlar va qurilmalar uchun ishlab chiqilgan texnologiyalarni loyihalash va ishlab chiqish bilan bog'liq muammolarni hal qilish uchun mo'ljallangan. Boringki, misol tariqasida o'sha lokomotiv ichidagi qurilmalarni yaratishda yo bo'lmasam refrijerator vagonlarining ichidagi sovutishman bog'langan qaysidir qurilmalarni tahlil qilish, ularni qaytadan ko'rib chiqish va ta'mirlashga yo'naltirilgan o'lchovlarni tashkillashtirishimiz mumkin ekan. FlexCAD 3D tizimi parametrik qattiq holatdagi va sirtni modellashtirish tizimidir. Unda turli xil murakkabliklardagi modellarni yaratish uchun eng zamonaviy vositalar mavjud. Eksport va import uchun umumiy qabul qilingan formatlardan foydalanish, ko'plab SAPR tizimi, ya'ni sistema avtomatizirovani proyektirovani dasturlari bilan geometrik ma'lumotlarni almashish imkoniyatini beradi. Shuningdek, ushbu tizim ichki va xalqaro standartlarni qo'llab-quvvatlaydigan ikki o'lchovli dizayn va chizma hujjatlari uchun asboblarning to'liq to'plami o'z ichiga oladi. PKIT tizimini ozgina ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu elektromexanik va energiya tizimlarini boshqarish tizimini ishlab chiqishda elektron uskunalarni ko'p qatlami bosilgan elektrolatalarini loyihalash uchun mo'ljallangan dasturiy ta'minot to'plami. Temiryo'l transportida xavfsizlikni ta'minlash jarayonlarida boringki SCB tizimlari, boringki masofadan strelkalarni boshqarish, umuman signallarni boshqarishda elektromexanik va qurilmalari juda ham ko'p ishlatiladi. Mana shu tizimlarni tahlil qilish, ularni o'rganish, ularni kamchiliklarini aniqlashda ishlatiladigan tizimdir. Endi ikkinchi savolga o'tsak, modellarning qurish asoslari. Dastavval eslatib o'tib ketay, model nima? Model bu haqiqiy obyektiv individual xususiyatlarini o'rganishga imkon beradigan sunniy tizim. Ya'ni bu asosiy obyektga nisbatan ancha mujassam bo'ladi va uni o'rganishimiz uchun imkoniyatlar kengroq. Asl bu ma'lum xususiyatlarni simulyatsiya, ya'ni o'ziga o'xshash orqali o'rganish kerak bo'lgan obyekt. Model bilan original o'rtasida ma'lum bir o'xshashliklar bo'lishi kerak. Bo'lmasa bu modelimizni bizga keragi yo'q. Negaki haqiqiy obyektdagi bo'layotgan jarayonlarni ko'rib turishimiz kerak. O'rganishimiz kerak va kamchiliklarini bartaraf qilish uchun bizga model shuning uchun ham kerak bo'ladi. O'xshashlik bu o'rganilayotgan obyekt va asl o'rtasidagi birma-bir yozishmadir. Unda model parametrlardan dastlabki parametrlarga o'tish qoidalari ma'lum va matematik tavsif ularni bir xil shaklda o'tkazishga imkon beradi. Modellashtirish bu model yaratish va tadqiq qilish orqali haqiqiy obyektlarni ilmiy tadqiq qilish usuli. Ya'ni haqiqiy obyekt xususiyatlarini ularni o'rganish uchun maxsus yaratilgan boshqa obyektga, ya'ni modelga takrorlashdir. Modellashtirish jarayonining asosiy bosqichlari: muammoni shakllantirish, modelni qurish, ya'ni tanlash, uni o'rganish va natijalarni asl nusxaga kiritish. Jarayon sifatida modellashtirish 3ta elementni o'z ichiga oladi. Birinchi mavzu, ya'ni tadqiqotchi tomonidan qo'yiladigan mavzu, o'rganish obyekti va bilish subyekti va bilish obyektining o'zaro bog'liqligini belgilaydigan aks ettiradigan model. Temiryo'l transport, energiya va elektromexanik tizimlarining modellarini qurish uchun asos bu tizimlar va ularning elementlarining ishlash prinsiplarini belgilovchi fizik qonuniyatlardir. Bunday holda vazifaga qarab o'rganilayotgan obyektning eng muhim xususiyatlariga sezilarli ta'sir ko'rsatadigan qonunlarni tanlash kerak va modelni keraksiz ravishda murakkablashtirmasdan ikkilamchi omillarni hisobga olishdan bosh tortish kerak. Modelni turlari. Temiryo'l transporti, energiya va elektromexanik tizimlar modellarini sifatida fizik, matematik va geometrik modellarni ajratib aytib o'tib ketishimiz mumkin. Geometrik modellar obyektni asl qiyofasini beradi va aksariyati namoyish maqsadida xizmat qiladi.
geometrik modellashtirish sxemalar, chizilmalar yordamida obyekt haqida g'oyani olishdan iborat modellashtirishning bir turi. Fizik modellar haqiqiy obyektning harakatlarini tavsiflovchi miqdorlarning sonli qiymatlarini modeldagi mos keladigan qiymatlarini o'lchash orqali aniqlash uchun mo'ljallangan. Fizik model bu ma'lum bir texnologiyadan foydalanadigan holda va geometrik nisbatlarga yoki muvofiq aniq materiallardan tayyorlanadigan model. U o'rganilayotgan obyektdagi maksimal fizik jarayonlarni aks ettiradi. Fizik modellashtirish bu asl va modelning mos keladigan qiymatlari bir xil jismoniy tabiatga ega bo'lishi kerak bo'lgan simulyatsiya turidir. Matematik model. Mana hurmatli talabalar, eng rivojlangan va keng qo'llaniladigan transport jarayonlarini tashkillashtirish, ularni o'rganish, ularni optimizatsiya qilishda bu matematik modellardir. Bu matematik modellar simvolizm yordamida va asl nusxasining tavsifi. Bu matematik obyektlar tizimi, sonlar, o'zgaruvchilar, matritsalar, to'plamlar va boshqalar va asl nusxasining ba'zi xususiyatlarini tavsiflovchi ular o'rtasidagi munosabatlar tizimidir. Matematik modellashtirish bu o'xshashlik bilan taqlid qilish. Bunda asl va model bir xil tenglamalar bilan tavsiflanadi, ammo asl va modelning mos keladigan qiymatlari boshqacha jismoniy tabiatga ega. Matematik modellashtirish natijalari jarayonning rivojlanishi, bashorat qilish, uning xususiyatlarini hisoblash, ushbu jarayonni boshqarish, kerakli xususiyatlarga ega tizimlarni loyihalash va hokazolardan tashkil topadi. Temiryo'l transporti tashish jarayonini rejalashtirish, elektromexanika sohasida modellashtirish usullaridan foydalanganda amaliyot shuni ko'rsatadiki, elektromexanik va energiya tizimlari va qurilmalari tashish, tahlil qilish, sintez qilish va boshqarish muammolarini hal qilishda tadqiqotchi va muhandisning eng samarali va ko'p qirrali vositasi deb bu matematik modellashtirish, matematik modellardan foydalanish hisoblanadi. Endi bugungi temamizning 3-chi savoliga o'tamiz. Texnik tizimlardan matematik modellashtirish usuli. Ushbu slaydda matematik model sxemasi kelgan. E'tibor bersangiz, yadroda matematik model turibdi, undan kompyuter dasturi bog'langan, sonli tahlil, matematik tavsiflash va fizik qonuniyatlar. Hozirgi vaqtda matematik modellashtirish jarayonlarida elektron hisoblash mashinasini qo'llash bu nihoyatda muhim va usiz hech qanday bir harakat qilib bo'lmaydi. Qaysidir jarayonni hisoblab chiqishimiz uchun ham bizga kompyuterimiz kerak va tabiiy kompyuter bilan ishlaydigan kompyuter dasturlari kerak ekan. Yuqori darajadagi obyektga orientirlangan dasturlash tillari kerak ekan. Matematik tavsif. Temiryo'l transporti tizimlarining dinamik obyektlarini matematik tavsifi modellashtirishning asosiy boshlaridan biri. Matematik tavsif ikkita tenglamaning quyi tizimlaridan iborat: komponent va topologik. Topologik tenglamalar bu algebraik va diferensial tenglamalar tizimidir. Raqamli tahlil. Algebraik va diferensial tenglamalarni yechish sonli usullar yordamida amalga oshiriladi. Simulyatsiya samaradorligi ikki ko'rsatkichi: baho aniqligi va tezligi bilan baholanadi. Odatda ular o'rtasida qarama-qarshilik mavjud. Aniqlikni oshirish uchun integratsiya bosqichi qisqartiriladi, ammo hisoblash vaqti oshiriladi. Mana sizga qarama-qarshilik. Raqamli usullar sohasidagi ko'plab tadqiqotlar ushbu qarama-qarshilikni hal qilishga bag'ishlangan, ammo shu vaqtgacha erishilgan natijalar muammoni hal qilingan deb hisoblashimizga imkon bermaydi. Misol tariqasida, mana temiryo'l transportida tashish jarayonlarini optimizatsiya qilish, ya'ni bir nuqtadan ikkinchi nuqtaga yo'lovchilar yoki yuklarni olib borishda biz bilamiz optimizatsion masalalar bor. Optimizatsion masalalar aniq hisobni qilib beradigan bu chiziqlik dasturlash masalalariga kiradigan bo'lsa, undan tashqari evristik modellarimiz bor ekan va evristik dasturlar bor ekan. Evristik dasturlar natijasida olingan natijalar ancha chiziqlik dasturlashga nisbatan past beradi. Lekin
Bularının işleş vakti çiziklik dasturlaş masalların çiziklik dasturlaş modellerine nispeten anca tez. Bana şu noktaya nazarda evristik modeller samaralıydı bu söylenedi. Bu muammanı hal kılışının mümkün bölgen usullardan biri uzgar uçan tüzülüşke ege bölgen modellaş dizimini yaratış. Bunda halde doğru modellaştırış, kompüter modellaştırış ve ahbarat dizimleri gibi sahalarının birleşmesi de hal kılınadı. Simulyatsiya qilingan tizim modellarning to'plami sifatida taqdim etiladi. Ularning har biri o'z tenglamalariga ega. Shunday qilib ularni yechish uchun modellar va usullar modellashtirish jarayonining ikki tomonidir. Modellashtirish jarayonining xususiyatlarini yaxshilash uchun hisoblash jarayonida usullar yoki ularning parametrlari qisman o'zgartiriladi, xususan hozirgi vaqtda qaysi rejim hisoblanayotganiga qarab, ular usul turini, integratsiya bosqichi va xato modelini o'zgartirish mumkin. Shunday qilib, zamonaviy tizimning matematik modeli individual modullarning xususiy modellardan iborat. Bugungi ma'ruzamizning 4-chi savoliga o'tamiz. Strukturaviy modellashtirish ko'rib chiqalayotgan yondashuv uning tuzilish sxemasi, modelni tayyorlash bosqichida va vizual dasturlash tamoyillarini amalga oshirishni talab qiladi. Oxirgi talabga odatda tegishli dasturiy ta'minot to'plamini tanlash orqali erishishimiz mumkin. Strukturaviy modellashtirishda simulyatsiya qilingan tizim, masalan, avtomatik boshqaruv tizimi uning tarkibiy sxemasi shaklida o'rnatiladi. Unga uning individual real elementlari, regulyatorlar, ijroiya organlar va boshqalar kiritilishi mumkin. Strukturaviy sxemada asosiy bo'g'inlarning parametrlari o'rnatiladi va o'zgaruvchan parametrlarning o'zgaruvining taxminiy chegaralari ko'rsatilib o'tib ketiladi. Asl tizimning har bir havolasini modellashtirish alohida amalga oshiriladi. So'ngra aslining strukturaviy diagrammasi aniq aks ettirilgan ulanish modellardan umumiy model tuziladi. Shu bilan bugungi ma'ruzamiz oxiriga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.